Do'stlar, qalaysizlar? Mani otim Bomij, bilsalaring, man har darajaga hozir manda bir dona daraja, birinchi qismda ko'rgan bo'lsalaring kerak. Man bir boshqacha odamga aylangan edim. И hozir man qanaqadir odamga aylanaman yana ikkinchi daraja. Do'stlar, to'g'risini aytsam, bomij bo'lish menga ja yoqmaydi. И man hozir ikkinchi daraja bo'lishim uchun man uchala o'ldirishim kerak. Uchala, to'xta, to'xta. To'xta. O'ldi. Manda уже ikkinchi darajani yarmi, do'stlar. Man xohlaganimni o'ldirib, xohlaganimni qilsam bo'lar ekan. Jo'jachani ham o'ldiramiz. Ha, lekin daraja bermaykan. Ha, manimcha, mitti hayvonlar cho'chqa daraja beradimi, yo'qmi, bilmayman-u. Lekin man bo'ldi. Biz уже boy yerlarga ketdim. Bu Minecraftda daraja beradigan narsalar kam ekan. Shunga men hozir molni oldiga boraman, da menga u ko'p daraja beradi. И menga odamlar bunaqalar bo'lishi ham yoqadi, oti nima? Chiroyli narsalar bo'lishi yoqadi. Masalan, jentlmen, zo'rroq narsalar. Уже menda ancha narsa bor, lekin men mana molni o'ldirmasdan ketmayman. Chunki ko'p daraja beradi. Xo'p. Уже men ovqatlarni yeyolsam ham bo'laverar ekan. Chunki men yugurishim tez tugaydi, bilsalaring. И men hozir o'zimga daraxt chopib, o'zimni rivojlantirib olsam, ikkinchi daraja bo'lishimga вообще mos bo'ladi, do'stlar. Uni o'ldirsam, o'zi ikkinchi daraja bo'ladi degan umidda o'ylayapman. Lekin ikkinchi darajada qanaqa odam bo'laman, atman, bilmayman. Do'stlar, mana shuni so'yib olamanda, и man o'zimga narsalar qilib olaman. Bitta bu va bizga 16 ta yetadi. И biz bundan bitta, hamma narsadan bitta qilib olaman. Op, bundan ham и mana undan ham bitta qo'ysam bo'ldi, do'stlar. O'zi menda shuncha narsalar bor. И mana shularni man hozir olib, darajamni ko'paytiraman. И manga hozir nimadirlar kerak, ish qilib, mana shu. Shu kerak edi o'zi. Da nima, haliyam ikkinchi daraja bo'lgani yo'qmi? Do'stlar, birinchi darajam yaxshi edi, ammo ikkinchi daraja, ikkinchi daraja va menda ikkinchi, do'stlar, va menda ikkinchi daraja. Endi man qanaqa odamligimni bilib olsak ham bo'ladi. Qani, do'stlar, mana man shunaqa odam ekanman. Ну, bilmayman man qanaqa odamman, lekin bomijligim ham yarashardi o'zimga. Lekin bu odam menga ja yoqmadi. Sochi teppakal ekan. Do'stlar, menga teppakal odamlar вообще yoqmaydi. Shunga man teppakal odamlarni yoqtirmaganim uchun uchinchi daraja bo'lishini kutyapman. Chunki uchinchi daraja bo'lmasa, man bilmayman, hozir shuni masxara bo'lib yuraman. Yana uchinchi chiqishini xohlasalaring, kanalga obuna bo'lib, layk ham bosib qo'yinglar bitta. Shu laykimiz ham ko'paysin. Laykimiz ko'paygani yo'qda, do'stlar. Bitta anaqalar kamda. Man ana bu yerda loy и man qachon o'ldirsam, manda uchinchi daraja berasanmi? Ber, iltimos, uchinchi daraja. Va yana bitta qayerdandir hayvon topishim kerak. Yo'q, man hayvon emas, просто yerto'la yerda kirib ketib, tosh posh topib, o'zini O, ana. Как раз sizlar keraklaring, hozir men buni cho'chqachani o'ldiraman. И manda uchinchi daraja. Man bunda yurish menga yoqmaydi. Va uchinchi daraja, va manda uchinchi daraja. Hozir men o'zimni aptim. Do'stlar, mani aptim shunaqa ekan, lekin menga bu dehqonchilik bo'lish endi manga desanglar ham bo'ladi. Ana ur, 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 urmayapti ishqilib. Do'stlar, men endi dehqonchiman. Menga уже dehqonchi bo'lish yoqmasa ham, lekin baribir dehqonchi bo'laman. Lekin to'rtinchi daraja menga yoqsa kerak. Bu bizni videomiz 8 minutlik bo'ladi. Uni ko'p xristian belgisini. Tezga oyog'im xristian belgisi bizga yoqmaydi. Shunga biz bu yerda yoqib qo'yamiz. Man mana bu bilan qazib, o'zimga tosh topib olaman. Da o'zim mana tosh top. Man mana shu yerdan ko'p, ozgina, ko'p emas, ozginagina tosh olsam bo'ldi, yetadi, do'stlar. Xo'p, 8 minut yo 6 minut yo 7 minut bo'ladi bu nimamiz. Kam bo'ladi videomiz, chunki birinchi qismda вообще daraja qilish bu tez bo'lmagani uchun man zerikib qo'yganman. Mani anaqalarim so'ngib ketgan. Shunga man bitta buni tezroq tugatmoqchiman. Men ishdan chiqib ketaveraman. Menga loylar kerak biz, to'g'risini aytsam. Endi man hozir nima qilaman deb bittasizlar. Xo'p, menga верстак kerak. Верстак dan man bitta eshik, и bitta bu, и bitta bu. Kallamga kiyib olsam ham bo'ladi. Xo'p, buni bu yerga qo'yaman. Yo. Pechka demoqchiman. Man bu yerda hamma beshalasini pishirib olaman. Menda taxta yo'q ekani muhimi. Man hozir o'rnidan taxta olib kelay, lekin mani ovqatim yarim. Taxtam yo'q mani. Qanday sizga taxtam bo'lyapti? Daraxtning taxtada. Men jonim ketyapti axir. To'xtanglar, do'stlar, man sizni kanalimga obuna bo'linglar. Hech kim obuna bo'lmasdan ko'ryapti axir. Man jonim ketishni boshlayapti, do'stlar. Nima qilay? Hozir mana shu choy go'shtini yeyaveraman. Ketdi bo'lmasam hozir eshikkacha yetadi bu. Masalan, jonimiz ketadi. Pishirib olmoqchi edim-da, do'stlar, bo'ladi. Lekin-da yaxshi. Bo'laveradi. Iyum, ikkita bor ekan уже. Mana bu ikki bilan qo'yib olamizda beshalasini. Ikki bilan pishirib olamiz. И biz qorong'u tushishni boshlayapti уже. Hozir man buni olsam daraja beradi, to'g'rimi? To'g'ri. Tik daraja berdim. Bu da daraja berdi. Bermasa ham beradi o'zi bu daraja. Hozir oxirgisida bir sizga ovozini balandlayman, do'stlar. Qani? Berar ekan. Bermaydi ekan, oxirgisida beradi shekilli. Bitta qilib ko'raman hozir. Agar daraja bersa, yo'q, do'stlar, bermaydi ekan. Lekin qorong'u tushdi. Men uxlayveraman. Menga farqi yo'q. Xo'p, oppa. Do'stlar, birinchi qism.